Qishloq xo'jaligida ham mazkur muammolarni yumshatish hamda suv resurslaridan oqilona foydalanish va yo'qotishlarni kamaytirish maqsadida yer ariqlarini betonlash ishlari olib borilmoqda. Viloyatimizning Zafarobod va Paxtakor tumanlari misolida mavzuni davom ettiramiz. Suv tiriklik manbai, uning har tomchisi zarga teng. Ta'assufki, so'nggi yillarda suv taqchilligi bilan bog'liq qator muammolar kuzatilmoqdaki, bu o'z navbatida qishloq va suv xo'jaligi xodimlaridan qator chora-tadbirlarni amalga oshirishni taqozo etmoqda. Xususan, yer ariqlarini betonlash ana shunday dolzarb va muhim ahamiyatga molik tadbirlardan biri bo'lib, mazkur ishlar orqali suvning 35-40%gacha tabiiy yo'qotilishining oldi olinadi. Shu kunlarda Zafarobod tumanida yoriq ariqlarini betonlash tadbirlariga kirishilib, suv tashkilotlari mutaxassislari ishtirokida bu ishlar tashkil qilinmoqda. Qishloq xo'jaligida suv resurslaridan oqilona foydalanish bo'yicha kechiktirib bo'lmas chora-tadbirlar ishlab chiqildi. Zafarobod tumanida 125 km yer ariqni betonlashni o'zimizga reja qilib oldik. Bugungi kunda barcha xo'jaliklarimizda yer ariqlarini betonlash ishlari olib borilmoqda fermerlar tomonidan. 25 km'ni o'zimizga alohida reja qilib olganmiz yangitdan. Yer ariqlarini. Hozir Qohim Bobayev xo'jaligidagi Doniyor Odil fermer xo'jaligidamiz. Yana 9 ta xo'jaligimizda bu ishlar davom etyapti. Ma'lum bo'lishicha Paxtakor tumanida jami 306 km uzunlikdagi ichki sug'orish tarmoqlari mavjud bo'lib, suvning tabiiy yo'qotilishi va isrofgarchiligining oldini olish maqsadida fermer xo'jaliklari tashabbusi va suv tashkilotlarining bergan ko'magi bilan hashar yo'li orqali yer ariqlarini betonlash ishlari olib borilmoqda. Prezident topshirig'iga asosan tuman bo'yicha 63.9 km uzunlikdagi yer ariqlarini betonlash belgilab olingan. Muhtaram yurtboshimizning 29 noyabr kuni qishloq xo'jaligi xodimlari va suvchilarga berilgan topshirig'iga asosan tumanimizda 63.9 km yer ariqlarini betonlashtirish ishlari reja qilib olingan. Ushbu rejaga asosan bugungi kunga qadar 2.8 km ariqlar betonlashtirish ishlari to'liqligicha yakunlandi. Bu betonlangan ariqlardan 40-50 million kub metr suvni tejash, iqtisod qilish belgilab olingan. Ushbu iqtisod qilingan suvlar bilan biz 15-20 ming gektar maydonni bir martalik sug'orib olishimiz mumkin bo'ladi. Bu ishlar 2024-yilning mart oyiga qadar to'liqligicha yakunlanib, tugatiladi.